Sa'd ibn Abi Waqqos Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan: "Yo Rasululloh, meni haqqimga duo qiling, duolarim ijobat bo'ladigan odam bo'lay" dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki: "Atib tu'matak tastajib da'vatak." Luqmangni halol qil, duolaring qabul bo'ladigan odam bo'lasan dedilar. Qarang, duolarimizni qabul bo'lishligini asosi luqmaga, halolga e'tibor berish. Bola chaqa boqyapsizlar. Bu tirikchiligimizni natijasidan non ko'tarib o'sha bola chaqani luqmasi, bu juda katta e'tibor. Farzandlarimizni kelgusida yaxshi inson bo'lishligini umidini qilsak, birinchi o'rinda luqmasiga e'tibor beraylik. Halol luqma non yediraylik. Imomi Buxoriyni otalari aytgan ekan: "Farzandlarimga qoldirayotgan merosimda bir dirham shubha borligini bilmayman" degan ekanlar.